Енді құйдай функцияларына анықтайын сақасын тапамыз. Бірінші функция. Тангенс Y'ден тангенс X қошу бар. Ол берді біз тангенс X'нің анықтайын сақасынан пайдаланамыз. Y'ден тангенс X функцияны анықтайын сақасы барча X тен болмаген X тен емес P тақсым 2 қошу кәпі. Кәп тегішін дезеді. Мұны бұл соларға тен болмаген барча хақиқи солар топламыдан ибарат. Tangens x funksiyonu anıqlayan sofası. Biz şundan faydalanırız. Ben birinci funksiyada tangens iştirak ediyordu. Anıqlayan sofası. Kaçan tangens anıqlangan? Bunun için x buna bu sonuca teng olması gerek. O şundaya kadar birinci misalın cevabı x teng emas. Pi taksım 2 hoşu. K pi. K. Bütün sorular toplanmaya da geçti. İkinci misal götürüyoruz. Kaçan bu funksiyaya anıqlanmagan. Mana bu sallarda 2x minus 1 mana bu sallarga teng bo'lsa, u funksiya anıqlanmagan. Demak, 2x minus 1 teng emas. Pi taqsim 2 qo'shuv k pi deb yozamiz. Bir o'ng tomonga o'tkazamiz. Ikkiga bo'lamiz. K tegishli z ga. X unga teng bo'lmasligi kerak, teng bo'lmasligi kerak. Demak, mana bu sonlarga teng bo'lmagan barcha haqiqiy sonlarda bu funksiya aniqlangan. Demak, aniqlangan sohasi X bunga teng emas. 3-chi misolga o'tamiz. Bu yerda tangens qatnashyapti. Tangens qatnashganining o'zi demak X mana bunga teng, mana bu songa teng emasligini bildiradi. Demak, X teng emas. Pi taqsim 2 qo'shuv k pi. Bundan tashqari tangens mahrazda qatnashayotganligi uchun u 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. Tangens x teng emas 0 ga. Demak, bu yerdan biz x teng emas k pi ni hosil qilamiz. Shunday qilib x mana bu sonlarga ham teng emas, k pi ga ham teng emas. Demak, x teng emas k pi ga va x teng emas pi taqsim 2 qo'shuv k pi ga. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib mana bu funksiyaning 3-chi funksiyaning aniqlanish sohasi mana bunday sonlar ekan. Va 4-chi misolga o'tamiz. Y'ning tangens x qo'shuv tangens x minus 1. Hop, tangens x qatnashyapti, demak x teng emas. Mana buni yozamiz. X teng emas pi taqsim 2 qo'shuv k pi. Endi bu yerda tangensda x minus 1 qatnashyapti. Demak x minus 1 ham teng emas. Pi taqsim 2 qo'shuv k pi. Men k butun sonlar to'plamiga tegishli. Demak, aniqlanish sohasi ikkinchisidan birini o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, x teng emas 1 qo'shuv pi taqsim 2 qo'shuv k pi va x teng emas birinchisini o'zi pi taqsim 2 qo'shuv k pi. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Aniqlanish sohasi. Bu yerda teng emas.